Xullas, mana shu yerda bir oyda bitirish kerak. Sherigingiz kim? Ana qaynatam. O'zi ishga yaraydi-mi? Ha, tetik. Ha, yaxshi. Kuyov bola va'da berdingiz, endi ish qilasizmi? Ha, shunda plan qilib olay hozir. Qizim aytgan gap rost ekanda, molga o'xshab yotadi deb kallangga qo'yyag'i. Dada, qaqa olib ketyapsiz? Uyga rodman kerak bo'lib qopti, kuyov bola Ha, xotin uyga narsa toshi dadasidan o'tgan ekanda. To'xtab turing, dada. chivoring, kuyov bola. Obedga nima yeymiz? Makaron. Qizingizga o'xshab faqat makaron qilishni bilar ekanda bular. Ey! Kuyov bola chiqing endi, botib qoldingizmi? Noshlikdan ham qo'ymishsiz. Hop, nima kamchilik? Shu 10 qop semen kerak. Kecha olib kelib berdim-ku. Akalar sement sotyapsizlarmi? Qanaqa sement? Ha, 10 qop sement tayyorlab qo'yaman deyapti. Bitta mo'ylovli brat. Kim aytyapsan, Darmayet? Mana pulinglar. Mana narixonalar ko'rib kelingchi. Xo'p. Kuyov bola menga pul bermaysizmi? Masalan, menga pul kerak emas, buni qizingizga olib borib beraman. Kuyov bola narixonani patologini qatirmoqmidingiz? Yo'q. Tezroq chiqing, sementga moshina kelgan, ashunda qochamiz.